Ey, Toshkentga mashina to'xtamayapti bu yerda. Qoldik Namanganda. Yandex ham 680 ming deyapti Toshkentga. Ey, Voy, onasini emsin. Ha. Aroma. Qarama, Aroma. Qarama. Enangni eriga qaramaysanmi? Aroma. Menda zo'r taklif bor, Qurvon. Yur, shu sirlik qilamiz. Voy, onasini emsin. Ey, eriga стройматериал da nima qilyapmiz? Bu Namangandagi eng zo'r стройматериал. Aroma Atachentolarda mindaysi bor, haqasi bor, lallasi bor. Ey, aromani nima qilamiz? Biz uyga ketishimiz kerak. Allang g'urur to'g'mi ya? Bular zo'r скидка qilib qo'ygan. Bir paxir краска olsang ham tekinga yetkazadi, 10 paxir olsang ham tekinga yetkazadi. Kichkina краска olamiz, arzonrog'ida, lekin sifatli bularda. Olamiz, uyga tekinga yetib olamiz. Bilmaydi bular. Kim qarayapti? Ey! Ana sifat, u mana sifat. Ey, ustalarga zo'r taklif bor ekan. Qanaqa? Aroma Atachentoda 150 paxir olsa, iPhone 16 sovg'a qilar ekan. Ochlik qilma, Toshkentga yetib olaylik, Qurvon. Bir paxirni olaylik, доставка si tekin. Aka, biz oldik, yuringlar, bizni tashlab qo'yinglarchi. Qurvon, chiqdingmi? Ha, chiqdim. Ketdik aka Toshkentga bo'lmasam. Mening yorim Toshkentlarga ketdi, ketdi. Yarim Maskovlarga ketdi, ketdi.